Tashlab qo'yasiz, Toshkent bir marta foydalansangiz deyibdi. Ha, Toshkentda nima bor? Radar to'lib yotibdi, dayimmi? Zo'r ish topibdilar. Hali ham mashinaga ishonasanmi? Ha. Voy, turish turmush chiqaymi-ku buni? Vel zo'r, biz pulni topib turib böyle borku, zo'r Toshkentni zabt qilamiz. Bormasangiz men o'zim ketaveraman. Bekor yurmasizlar dedim xolos. Yo'q, boraman, boraman. Ammo ertaga so'zma-so'z ertalab yurma meni. Bilganingni Men qil. bojamga ishonaman sizdan ko'ra. Bilganingni qil. Bitta o'lib, bitta tirik qol, men ba'da qarsak chalib qolaveraman. Unaqa paskuli bo'ladi deb o'ylamovdim. Men u kishini issiq cho'lini damlab, pul do'rlargacha qilib beraman. Sekinroq gapir, eshitib qolaman. Ketdimi qiz, betar boramizmi? Petadi nima qilasiz? Mana 12 yillik telefon qilamiz, eshigimiz tagidan olib ketadi. Agar mo'g'ul telefonga erinaman desangiz, mana Telegramda bo'tib bor, mana Namangan Toshkent yoki Toshkent Namangan deb yozsangiz, birinchi chiqib keladi mana. Oldi bo'shmiki? Oldi bo'sh, no'g'ot ko'p yeysiz, anani ko'p qilasizda, o'shanga Yo'q, aytyapsiz. Mana shuni zakaz qilasiz, mana zakazini tashlasangiz kelib olib ketadi. Qayerga keladi? Mushuni orqa oyog'iga to'xtan desangiz, orqa oyog'iga to'xtashadi. Va taksilar ham zo'r. Chaqiraymi, Ishonchli. tezlashdi. Ketdi. Sizlar yonsa bir video tashlab qo'ydim, mashina bermagan. Mana zo'r ekan, pul Toshkent ko'rinadi, mana ekan. Oxiri man qachon borgansiz Toshkentga? 30 yil oldin. Ve Toshkent emasku, o'zi necha yoshsiz o'zi? 30 yoshmanda. Og'ir bo'lishini bilgandik emasdim mashaga. Islomxon, qara, аккуратно kiyib olgansan, mana xor bo'lib ishlatdim. Dedim, bilan urushib kiymas endi. Ma beri mana hamma boshqarmasam bo'lmadi, аккуратно yurishga. Siz böyle qiling, qozon tagiga qizdirib harakat qilmasmi? Tez-tez boja. Xotin dadamlarga ovqatlarni berdingmi, choylarni berdingmi, mana shunaqa kechki paytda asfalt ochish rosa yaxshi ko'radilar, qarab turib. Voy boja, podval yo'q yo'qimdingiz. Ha, qaydan bildingiz? Voy butun oshxona birga podval yo'q, siz olib kelmang, man o'ylay. Yo'q ko'ribsiz podvalni. Yur, qayerga ketasiz? O'chirib chiqami? Meni o'chirasiz, ovozingiz o'chirasiz, mazangiz qochib tashlayapsiz. Man tashlab chiqaychi. Bilganingiz qiling. Man ketdim, man yo'qolib qoldim. Kelamasman. Hozir cho'milmay chiqqanmiz, to'g'risini ayting. Man har kuni ertaga anaqa qilib chiqaman. Voy, ana qilmagan shekilli bugun. Xurrob qilganingiz qara, sizda mashina maza qilib yuravermay. Voy Islomxon, o'zim hurmat yo'qmi, sal kattaroq, man o'zingizga qarab gapiring. O'z boshqa to'g'ri. Yo'q. Boja bo'ldi, xafa bo'lmang, endi qattiq uravermadim betingizga. Yo'q. Endi Sizni erkakchilik. qattiq yiqitdim menimcha. Yo'q. Yaxshimi? Yo'q, zo'r, yaxshi. I, telefon keldi, oshxona egasi. I, o'linchi, o'linchi, o'linchi. Nimani olaman? I, telefoningiz ketdi. Kerak emas telefon, hayotim kerak emas. Beta tezroq ketaylik. Turdi vaqt hozir. Tezroq chiqing, voy, boja, voy. Bu 3 kunlikini to'plab yurganmiz, bilmayman. Bu hidini ham qarang, voy. 2000 so'm pulingiz yo'qmidi? A shu kiribni anaqa qilib olsangiz bo'ladi-ku. I, pepes ketdi, pepes. To'xta. Shunaqangi xor bo'laman deb o'ylamadim lekin. Sen deb bo'lamiz, xafa bo'lma, sasirama, sen deb bo'l. Yo, sasirayvermasangiz bo'ldi. Urma, qani pul topamiz endi mana ketganda. Mani mezikda non qabristonga qilib olgan uchun pul berar ekan. Mana uni o'yna, mana uni o'yna, mana telefonimni o'yna, asabimga o'ynaysiz. Gitara topib olasizmi? Nimaga? Ha, tunelga tushib qo'shiq aytadi. Zo'r pul qilsa bo'ladi. Gitara rezgan boja, manga ham gitara endi. Men bilmayman, o'zingiz eplaman, men o'zim eplaman, tushundingizmi? Ha, dedi. Man Toshkent Namangan bor-ku. 12 yillik. Ana shuni taksi chaqirib, pulini berib yuborasizda, mana deb qiynalib ketdim, mana bojam meni xor qilibdi mana edi. Xor qilibdi. Hop.